Assalom, navbatni kun yangiliklariga beramiz. Bu studiya boshlovchisi menman. Okey, davay boshqatni olamiz. Okey, o'tirib olsak. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan kecha yangiliklar ko'rsatuv boshlovchisi Prezent va bugungi yangi xabarlar bilan sizlar bilan bo'lamiz. Qani unda ketdik. Okey, studiyamizdagi birinchi xabarlardan biri Jumavoy uylanyapti. Hozir biz uylanish to'yiga birga boramiz. Qani ketdik. Kamerani olib keling. Okey, olib kelyapsanmi? Davay, orqamdan yur. Davay. Okey, kamerani endi bu yerga olib keling. Okey. Yo, Jumavoy, uyi normal qiz topsam yaxshimisan? Tutingizda. Kela yaxshimisiz? O'zingiz ham charchashlaring yo'qmi? Ha, yaxshi, charchashlar yo'q. What the fuck, Jumavoy? Davay, ketdik. Bu yerda abjag'ini chiqarib yubordi. Ketdik. Davay. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum va bizni ikkinchi xabarimiz bu bir bola daryoda cho'kib ketdi. Hozir biz o'sha bolaning yoniga borib intervyu olishga harakat qilamiz. Qani ketdik. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum va mana bu o'sha jinoyat sodir bo'lgan joy va biz hozir jinoyat sodir bo'lgan joyga boramiz. Okey, bu yerda olomon to'planib turibdi ekan. Hozir biz u yerga borib o'sha boladan intervyu olishga harakat qilamiz. Yo, assalomu alaykum, brat. Bu bola nega cho'kib keldi, bilasizlarmi? Oy, salom bolaga, yaxshimisan? Prezent yordam bersangchi. Hozir yordam beraman. Nima qilding Prezent? Nima, menmi? O'zing aytding-ku yordam ber deb. Yordam berdim. Mana bola, biz keyingi xabarga ham yetib keldik, ammo bu xabarga o'tishimizdan oldin bizda reklama. Siz ham Plus hayotdan zerikdingizmi? Unday bo'lsa, Prezent sovunlaridan oling. Ha, sovun, Prezent sovunlari siz uchun va oilangiz uchun. Muhimi, ishonchli, halol hamda arzon. Bola, kechirasizlar, axir bizga ham reklama kerak-ku. Biz qayerdan pul topamiz? Bo'lmasam, xullas bizga 3-oxirgi so'nggi xabarlarimizdan biri bu mahallada avtohalokat sodir bo'lgan. Biz hozir avtohalokat sodir bo'lgan joyga borib ko'ramiz. Qani ketdik bola. Yuringlar, orqamdan yuring, davay. Yana bir bor assalomu alaykum. Mana o'sha jinoyat sodir bo'lgan joyga biz keldik va hozir biz u boladan intervyu olamiz. Okey. Assalomu alaykum. Bu yerda uy egasizmi? Menman, bu yer kvartira. Nima kvartira? Demak, bu yerda nimadir bor. Yuring, kameraman olib keling bu yerga. Okey, kelyapsizmi? Davay, orqamdan yuring. Davay, kelinglar. Bu yerga chiqing. Chiqing. Yo, assalomu alaykum. Bizga o'tishga ruxsat berib yuboring. Bu yerga kirish pulli. To'p qoch, nima qanaqa pul ish bilan so'rayapsanlar? Men pul emas, men VIPman chunki. Davay, kitabiga ko'taramiz. Okey. Yo, what the fuck? Yo! Bu yerda nimalar bo'lyapti? Okey, mana bu bizning oxirgi yangiliklarimizdan biri edi va biz sizlar bilan yaqin soatlarda kamera Prezent MC bo'ldi va xayr hammaga. Men o'sha uyimga ketdim bolalar va biz studiyani kengaytirishimiz uchun like bosishni unutmang. Xayr.